Assalomu alaykum kanalimizning qadrdon muxlislari. Buyrakdagi toshni tushiruvchi damlamalar. Buyrakida toshi bor insonlar quyidagi usullardan foydalanishlari mumkin. 1 litr suvga 2 osh qoshiq loviya solib, 30 daqiqa past olovda qaynatiladi. Biroz tindirib qo'yiladi. Ushbu damlamani har kuni 3 mahal ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin 3 osh qoshiqdan ichiladi. Davolanish muddati 30 kun. 4 osh qoshiq makka jo'xori popugining ustiga 300 ml suv quyib, 20 daqiqa qaynatiladi. Sal sovigach suzib olinadi. Bu damlamadan har 4 soatda 1 osh qoshiqdan ichiladi. Davolanish muddati 15 kun. Yuqorida ko'rsatilgan tavsiyalarni o'z vaqtida bajarsangiz, buyrakdagi toshdan tez kunda qutulasiz. Salomat bo'ling.